Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi sizlardan ko'rib chiqadigan ma'ruzamiz go'sht va go'sht mahsulotlari ularning ovqatlanishdagi ahamiyati to'g'risida to'xtalib o'tamiz. Bu ma'ruzani o'tishimizdan asosiy maqsad go'sht ishlab chiqarish korxonalarida sanitar gigiyenik tekshiruvlar o'tkazish sanitar epidemiologik xavfli faktorlarni namoyon bo'lishini sanitariya gigiyenik tekshiruvi va dalolatnoma tuzishni o'rganish. Keyingisi talabalar diqqatini shu mavzuga qaratish, shuningdek non ishlab chiqarish korxonasiga gigiyenik sanitar va epidemiologik xavfli omillarni keltirib chiqarish ehtimoli bor yo'qligini oldini olish chora-tadbirlarini ishlab chiqish hamda go'shtga bo'lgan talab va ehtiyojlar to'g'risida qisqacha to'xtalish. Go'sht va aholining ovqatida asosiy o'rinda turadigan qimmatli mahsulotdir. Go'sht to'la qimmatli oqsil, yog', vitaminlar, mineral va ekstraktiv moddalar hisoblanadi. Go'shtning sifatini tekshirish davlat sanitariya standartlariga muvofiq olib boriladi. Go'sht qayta ishlaydigan korxonalar aholini go'sht va go'sht mahsulotlari bilan ta'minlash uchun muhim ahamiyat kasb etadi. Go'shtni qayta ishlaydigan korxonalar hamda sex komplekslari. Go'sht qayta ishlaydigan korxonalar bitta katta sex kompleksidan iborat bo'ladi. Bular mollar so'yiladi va nimtalanadigan joy sex, kolbasa sexi. Bu sexda go'shtdan kolbasa mahsulotlari, kulinariya mahsulotlari va dudlangan mahsulotlar tayyorlashda foydalaniladi. Kolbasa ishlab chiqarish uchun kerakli xomashyoni saqlab qo'yishni go'sht sexidan olingan go'shtni sovutish, muzlatish va saqlab qo'yishni ta'minlab beradigan muzlatgich orqali amalga oshiriladi. Go'sht yog' sexi quyidagi bo'limlardan iborat. Mollar so'yilishidan oldin turib turadigan, ya'ni saqlanadigan xona, mol so'yish va nimtalash bo'limi, go'shtni sovutib qo'yish bo'limi, ichak chovoqlarini ishlash, qayta ishlash bo'limi, terini ishlash va konservalash bo'limi, qon va suyak to'qimasidan mollarga beriladigan un, texnik yog' o'g'itlar hamda utilizatsiya bo'limlaridan iborat bo'ladi. Go'sht qayta ishlaydigan sanoat korxonalari ustidan sanitariya nazorati olib borishda quyidagi 3ta vazifaga katta e'tibor beriladi. Birinchisi, go'sht olishda sanitariya qoidalariga rioya etilishini nazorat qilib borish. Keyingisi, go'sht, kolbasa mahsulotlari, dudlangan mahsulotlar, go'sht konservalari va boshqalarni ishlab chiqishda olinadigan mahsulotlar sifatini doimiy nazoratga olish hamda korxonada sanitariya qoidalarining bajarilishi va qoliplarga yuksak sanitariya madaniyati malakalarining singdirib borilishi ustidan doimiy nazorat olib borish. Go'sht yog' sexi yoki mol so'yiladigan punktlarda quyidagi ta'minlangan bo'lishi kerak. Birinchisi, hayvonlarni so'yishdan oldin turg'azib qo'yishning veterinariya sanitariya qoidalariga rioya qilish. Keyingisi, kasal hayvonlarni aniqlab, aholiga yuqumli kasalliklarni yuqib qolish xavfini bartaraf qilish uchun albatta bu mollarni veterinariya sanitariya nazoratidan o'tkazib, undan so'ng agar kasal hayvon aniqlanadigan bo'lsa, uni alohidalashdan iborat. Mollarni so'yish va so'ygandan keyin nimtalash vaqtida go'shtning ifloslanishi hamda unga patogen mikroblar yuqib qolishiga sanitariya qoidalarini bajarish ustidan doimiy nazorat o'rnatish. Hayvonlarning sog'lig'i hamda tayyorlanadigan go'sht mahsulotlari ustidan veterinariya nazoratini o'rnatish. Ishlab chiqarish binolarini go'sht mahsulotlarini tashishda ishlatiladigan transport
texnikalarını sanitariya jihatdan yaxshi holatda saqlash xodimlarning shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilishdan iboratdir. Go'sht kombinatlarda mollarni so'yish quyidagi mana sxema jadval asosida olib boriladi. Molni so'yishga tayyorlash birinchi. So'yishga tayyorlash deganda mol sog'lommi, uni tozaligiga yuvish, ya'ni uni ustidan suv quyib o'sha axlatlarni tushirish hamda veterinar nazorati, veterinar bergan ko'rgazma asosida agar mol sog'lom bo'lsa, o'sha so'yishga ruxsat beriladi. Keyingisi veterinariya tekshiruvidan o'tkazish va temperaturasini o'lchash. Agar temperatura aniqlanadigan bo'lsa, mol so'yishdan chetlatiladi. Terisini sanitariya obrabotkasini o'tkazish. Bunda o'sha molni yuvintirish ishlari olib boriladi hamda molni karaxt qilish. Undan keyin qon so'yilgandan keyin qon sinzlantirish, terisini shilish, ichki organlari va nimtasini veterinar tekshiruvidan o'tkazish, nimtasiga tamg'a bosish, mol nimtasini ikkiga ajratish, sovutish ya yetiltirish, osib qo'ygan holda yetiltiriladi. Hamda realizatsiya qilish yoki muzlatgichlarga solib saqlashdan iboratdir. Go'shtni sanitar gigiyenik ekspertizasi aholiga sog'lom hayvonning go'shti va unga veterinar ko'rigidan o'tgan va ularning shtamlari qo'yilgan go'sht bilan ta'minlash kerak. Sog'lom hayvon go'shtiga binafsha rangli tamg'a bosiladi. Bu tamg'a turli shaklda bo'lib, go'shtning sifatiga qarab bosiladi. Dumaloq bo'lsa, 1-darajali sifatli go'sht, 4-burchak bo'lsa, 2-darajali, ya'ni shartli yaroqli. 3-burchak bo'lsa, 3-darajali, ya'ni sifati past, yaroqsiz go'sht bo'lishi mumkin. Go'shtni organoleptik ko'rsatkichlarini baholash. Rangi va tashqi ko'rinishi, konsistensiyasini aniqlash, ya'ni barmoq bilan bosganda qo'yib yuborilganda go'shtni o'sha konsistensiyasi, ya'ni shakli o'z holatiga qaytib qolishi kerak. Hidini aniqlash, yog'ning holatini aniqlash, suyak ko'migi holatini aniqlash hamda go'shtning ta'mini aniqlashdan iborat. Go'shtning yuzasida ko'p miqdorda har xil mikroorganizmlar bo'ladi. Mikroorganizmlarning miqdoriga qarab go'shtning sifatiga baho berish mumkin. Mikroorganizmlarning miqdorini aniqlash uchun sutma tayyorlab, gram ginse anviolet va lyugol eritmasi bilan bo'yaladi. Keyin sutmani suv bilan yuvib, spirt bilan ishlov beriladi. Yana suv bilan yuvib, karbol fuksin bilan bo'yaladi. Gram manfiy mikroorganizmlar binafsha rangga bo'yaladi. Yangi so'yilgan go'sht bo'laklarida mikroorganizmlar bo'lmaydi yoki 1-2 koklar va tayoqchalar ko'rinishi mumkin. Tekshirish uchun qanday namuna olinadi? 4 va 5-chi bo'yin umurtqasidan, ko'krakning oldingi qismidan hamda sonning go'shtli qismlaridan namunalar olinadi. Yuqumli kasalliklar bilan kasallangan hayvon go'shti oziq-ovqatga ishlatilmaydi. Ular zararsizlantiriladi yoki yo'q qilinadi. Boshqa kasalliklar, sil, brusellyoz, salmonelloz va boshqa bilan kasallangan hayvon go'shti veterinar sanitar qoidalari asosida avtoklavda sterilizatsiyalash, ochiq qozonda qaynatish, konserva va kolbasalar ishlab chiqarishda ishlatilishi mumkin. Shartli yaroqli go'shtga sog'lom hayvon go'shtiga bosiladigan qizil rangli tamg'a bosiladi. Faqat uning yoniga zararsizlantirish kerak yozuvli tamg'a bosiladi. Masalan, finnozli muzlatishga, qaynatishga, go'shtli nonlarga, dudlanadigan mahsulotlarga, konservalarga ishlatish uchun va hokazo. Ot go'shtiga ham ot go'shti yozuvli qizil tamg'a bosiladi. Gumon qilinayotgan go'sht preparatlarda ko'ruv maydonida koklar 20-30 va bir necha tayoqchalar ko'rinsa, ularga albatta gumon qilinadi va bu go'shtni albatta tekshiruvdan o'tkazish kerak.
Eskirgan go'shtda ko'plab mikroorganizmlar va ko'p miqdorda chirigan to'qimalar topiladi. Go'sht tashiydigan arava va metal bilan qoplangan qutular smena oxirida 0,2% xlorli oqak eritmasi bilan qaynoq suvda yuvib, keyin yana qaynoq suvda chayilishi kerak. Bulardan tashqari sanitar qoidalarni saqlab borish uchun asbob-uskunalar binolar xodimlarining qo'llarini doimiy tekshiruvdan o'tkazib, yuvib, dezinfeksiya qilish turish zarur hisoblanadi. Go'sht kombinatining suv bilan isitiladigan bo'lishi, radiatorlarning tozalash uchun qulay, silliq bo'lishi tavsiya etiladi. Hamma binolardan tepadan va yon tomondan yorug'lik tushib turadigan derazalar bo'lishi kerak. Go'sht kombinati territoriyasida korxonaga hayvonlar olib keladigan transportni dezinfeksiyalash uchun maydon ajratilgan bo'lishi shart. Go'sht aholining ovqatida ancha katta o'rinda turadigan qimmatli mahsulotdir. Go'sht to'la qimmatli oqsil yog' vitaminlar, mineral moddalar manbaidir. Go'shtning sifatini tekshirishda sanitariya qoida me'yor 0,006096 ga muvofiq olib boriladi hamda tekshirib boriladi. Mana qo'yxonalarda shu go'sht mahsulot sifatida ishlatiladigan qo'ylarni boqiladigan joylari, bu yerda keltirilgan qushxona, qushxonalarni mana ozoda toza saqlab suvlarda doimiy yuviladigan bo'lishi kerak. Go'sht ishlab chiqarishda sanitar gigiyenik qonun talablariga rioya qilinmasa, texnologik jarayon buzilsa, go'shtdan zaharlanishlar holatlari kelib chiqadi. Go'shtni qayta ishlaydigan korxonalar 3 ta katta sex kompleksidan iborat. Birinchisi go'sht yog' sexi, bunda mollar so'yiladi va nimtalanadi. Ikkinchisi kolbasa sexi, bunda go'shtdan kolbasa mahsulotlari, kulinariya mahsulotlari, dudlangan mahsulotlar tayyorlanadi. Uchinchisi kolbasa ishlab chiqarish uchun kerakli xomashyoni saqlab qo'yish sexi. Go'sht sexidan olingan go'shtni sovutish, muzlatish, saqlab qo'yishni ta'minlab beradigan muzlatgichdan iborat bo'ladi. Go'sht va yog' quyidagi bo'limlardan iborat. Sexi. Mollarni so'yishdan oldin turib turadigan baza. Mana ko'rib turibdi. Rasmda. Mol so'yish nimtalash bo'limi, go'shtni sovutib qo'yish bo'limi, ichak shavoqlarini ishlash bo'limi, terini ishlash va konservalash bo'limi, qon va suyak to'qimasidan mollarga beriladigan un, texnik yog' o'g'itlar ishlovchi utilizatsiya bo'limlaridan iborat. Go'sht yog' sexi yoki mol so'yiladigan punktda quyidagilar bilan ta'minlangan bo'linishi kerak. Hayvonni so'yishdan oldin turg'azib qo'yishning veterinariya sanitariya qoidalariga rioya qilish, kasal hayvonlarni aniqlab olish va aholiga yuqumli kasalliklar yuqib borish xavfini bartaraf etish uchun mollarni so'yish oldidan qattiq veterinariya sanitariya tekshiruvdan o'tkazish. Mollarni so'yish va so'ygandan keyin nimtalash vaqtida go'shtning ifloslanishi hamda unga patogen mikroblar yuqib qolishiga sanitariya qoidalariga rioya etish. Hayvonlarning sog'ligi hamda tayyorlangan go'sht mahsulotlari ustidan veterinariya nazoratini o'rnatish. Ishlab chiqarish binolarini go'sht mahsulotlarini tashishda ishlatiladigan transportni sanitariya jihatdan yaxshi saqlash va doimiy dezinfeksiya qilib, xlorli suvlarda yuvish xodimlarning shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilishdan iborat. Go'sht kombinatlarida mollarni so'yishdan oldin ma'lum muddatga turg'azib qo'yiladi va yaxshi parvarish qilish kerak bo'ladi. So'yishga bir kun qolganda yem xashak 12 soat qolgandan keyin esa suv bermay qo'yiladi. Mollarni so'yishdan oldin sanitariya veterinar vrach tomonidan tekshirilishi shart. Veterinariya xizmati xodimlari alohida jurnal tutib, so'yiladigan hayvonlarning salomatligi ko'rsatkichlarini qayd qilib borishi zarur. Infeksion kasalliklar bilan og'rigan mollarni so'yish uchun kombinatlarda sanitar qushxonalar bo'ladi alohida. Go'sht kombinatlarida mollarni so'yish quyidagi sxema asosida olib boriladi. Molni so'yishga tayyorlash,
veteriner tekshiruvdan o'tkazish, qarat qilish, qonsizlantirish, terisini shilish, ichki organlarni ajratib, nimtasiga tamg'a bosish, mol nimtasini ikkiga ajratish, sovutish hamda realizatsiya qilishdan iboratdir. Kalla pochalarni tozalashda quyidagilar amalga oshiriladi. Ajratib olish, ichini bo'shatish, yuvish, yog'dan tozalash, ag'darish, shilliqlardan tozalash, kalibrovka qilish, 1-1.5 atmosfera bosimi ostida hamda tuzlash va sovutishdan iboratdir. Go'sht sexining konsentratorish konveyeri joylashtirilgan binosining balandligi 6 metr, qolgan binolarning balandligi 3.2 metr bo'lishi shart. Devorlari oson yuviladigan, suv o'tkazmaydigan materiallardan ishlangan bo'lishi kerak. Poli suv o'tkazmaydigan sementlangan bo'lishi kerak. Go'sht tashiydigan aravachalar metal bilan qoplangan, sement oxirida 0.2% xlorli oqak eritmasida yuvish hamda qaynoq suvda yuvilib, yana qaynoq suvda chayilishi kerak. Go'sht kombinati territoriyasida korxona hayvonlar olib keladigan transportini dezinfeksiyalash uchun maydon ajratilgan bo'lishi kerak. Doimo havo almashtirib turish uchun mexanik ventilyatsiya qurilmalari ham qurilgan bo'lishi shart. Mana bu o'sha go'sht kombinatida chiqarilgan chiqindilarni oqib ketadigan kanalizatsiyasi. Mana go'sht o'sha suviladigan, mol suviladigan go'sht qismi. Mana miyasni sentr deyilgan, mana shu sentrlarda o'sha go'sht mol o'sha suviladigan olib kelingan mollar mana shu miyasni sentrda ajratib ishlov berilib, undan keyin sotuvga chiqariladi. Endi biz mana ma'ruzamizning yakunida talabalar uchun ularni bilishi va amalga oshiriladigan ishlari haqida to'xtalib o'tdik. Talabalar bilishi kerakki, go'shtni qayta ishlab chiqarish korxonasiga gigiyenik talablar qo'yishni, go'shtni qayta ishlab chiqarish korxonasini umumiy tekshirishni asosiy vazifalarini, go'shtni balli sistemada baholashni, go'shtni organoleptik ko'rsatkichlarda baholashni hamda fizik kimik baholash hamda go'shtni bakteriyoskopik ko'rsatkichlarini baholashni bilishi lozim. Undan keyin talaba o'zi mustaqil qila olishi kerak bo'ladi. Kushxonalarga qo'yiladigan gigiyenik talablarni bartaraf etish yo'llarini, mollar so'yilishdan oldin turib turadigan bazalar, mol so'yish hamda nimtalash bo'limlari haqida tushunchaga ega bo'lish kerak. Go'shtni sovutib qo'yish bo'limini haqida alohida tushunchaga, ichak chavoqlarini ishlash bo'limi, terini ishlash va konservalash bo'limi, qon va suyak to'qimasidan mollarga beriladigan un, texnik yog', o'g'itlar hamda utilizatsiya bo'limlari haqida bilimga ega bo'lishlari hamda dalolatni va yozish tartibini, kamchiliklarni sanitariya norma va qoidalarga taqqoslab ko'rilishini talaba qila olishi lozim. Endi bu amaliy mashg'ulot jarayonida shu mashg'ulotdan ko'proq shu talabalarga bu go'sht va go'sht mahsulotlari haqida bilim berishda issiq kartoshka hamda qorbo'ron usullaridan foydalanish kerak bo'ladi. Bugungi o'taydigan ma'ruzamiz mana shulardan iborat edi. Savollar bo'lsa marhabat, e'tiborlaring uchun rahmat.